Assalomu alaykum aziz do'stlar. Kanalimizga yana bir bora xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan uy sharoitida juda ham mazali va ko'rinishlari ham ajoyib bo'lgan gamburger tayyorlaymiz. Buning uchun birinchi bo'lib sutimizni ilitib olamiz va tuxum, quruq xamir turish, tuz, shakar va yog' solib, ya'ni o'simlik yog'i solib yaxshilab aralashtirib olamiz va unni oz-ozdan solib, qoshiqda xamir qilib olamiz. Va xamirimiz qattiqroq holatga kelgandan keyin stolga olib ishlov berib olamiz. Xamirimiz juda ham yumshoq, qo'lga yopishadigan xamir bo'ladi. Mana stolga yaxshilab mana shuna ishlov bergan sari qo'lga yopishadi, lekin bunga ahamiyat bermang. Xuddi mana shu ko'rinishda xamirimizni yaxshilab ishlov berib olamiz. Eslatib o'taman, xamir mahsulotlari bilan ishlaganda qancha ko'p ishlov berilsa, shuncha xamirimiz biz kutgan natijani ko'rsatib beradi. Mana sal-sal yog'lab olamiz va ustki qismlarini va oshirganini qo'yib qo'yamiz. Ustini salofan bilan yopib, sig'roq joyga olib qo'yamiz. Ungacha biz kotletlarimiz tayyorlab olamiz. Qiymaga qirg'ichdan chiqarilgan piyoz va ziravorlar, tuz qo'shib yaxshilab aralashtirib olamiz. Va bizga kerakli kattalikda, bizga kerakli miqdorda dumaloqlar yasab kotletlarimiz uchun go'shtni miqdorini belgilab olamiz va men forma berish uchun, ya'ni idealni ko'rinishda shakllari chiroyli chiqishi uchun formadan foydalandim. Formani ostiga pergament qog'ozidan bo'lak kesib olib, xuddi ko'rib turganingizdek qilib dumaloq shakl berib oldim va formani olganimizdan keyin mana shunday shaklda kotletlar hosil bo'ladi. Hamma kotletlarimizni xuddi shu ko'rinishda tayyorlab olamiz va xamirimizni ham dumaloq shakllar berib tindirgani qo'yib qo'yamiz. Bu arada kotletlarimizni pishirib olamiz. İki tomonini o'rta olovda yaxshilab qizartirib pishirib olamiz. Ko'rib turganingizdek shakli chiroyli bo'lib chiqadi. Mana bu arada bulochkalarimiz ham pishib chiqdi. O'zimizga kerakli xohlagan sabzavotlarimizni, ketchup, mayonez, sir, o'zimiz qaysi sirni yoqtirsak shuni tayyorlab olamiz va bulochkalarimizni ikkiga bo'lib olamiz. O'rtasidan ichlarini ko'rsatib o'tdim. Juda ham yumshoq, ichlari bilan yaxshi pishgan, mazalari ham ajoyib bo'ladi. Va bulochkamizni ochib, ketchup mayonezni ketma-ketlikda suramiz. Ikkalasini aralashtirib sursangiz ham bo'ladi. Va sabzavotlarni videoda ko'rib turganingizdek ketma-ketlikda teramiz. Kotletni qo'ydim. Sir qo'ydim. Piyoz qo'ydim. Qizil piyoz, ya'ni pomidor parak qilib to'g'ralgan va parak qilib to'g'ralgan bodringni qo'yib, ikkinchi qismini ham yopamiz xamirimizni. Xuddi shu ko'rinishda barcha gamburgerlarimizni yig'amiz. Aytib o'tganimdek, yana o'zingiz qanday sabzavotlarni suysangiz, shuni ishlatishingiz mumkin. Tuzlangan bodring ham agar yoqtirsangiz, ishlatishingiz mumkin. Va men ikkinchi martasiga ikkita kotletli, kattaroq big burger deydi, ya'ni shunaqani yig'ib ko'rsatdim. Bu ham kimlargadir yoqadi, xohishga ko'ra albatta. Tayyorlasangiz bo'ladi. Men ko'rsatib bermoqchi bo'ldim. Sabzavotlarimizni
ko'proq qo'yamiz va kotletni 2ta qo'yamiz. Juda ham ishtahali mazali bo'lib chiqadi bu ham. Mana shaklini yaxshi ushlash uchun bambuk chopi bilan mahkamlab olamiz. Va xuddi shu ko'rinishda barcha gamburgerlarni tayyorlab olamiz. Mana azizlar, gamburgerlarimiz ham tayyor bo'ldi. Barchangizga yoqimli ishtaha tilaymiz. E'tiboringiz uchun tashakkur. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.